Aka, bu yerda savol bo'ldi-da Mahmudjon. Ra'd surasini qaysi qavm o'zini o'nglamaguncha Alloh ularni jamoatini o'nglamaydi deydi. Lekin men aytdim, birodarlar, biz musulmonmiz. La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh degan darvozani taqillatsak, bizni kirgizadi, keyin darvozani yopiladi. Darvozaga orqaga xot yo'q. Xot bo'lsa murtad bo'lib o'lishimiz kerak. Keyin nima qiladi degan savol chiqadi bizdan. Ikkinchi qadam 5 vaqt namoz o'qiysan degan qadam turibdi. Uni oxlab o'tib ketib turib, biz ro'za tutamiz, zakot beramiz deymizmi? Yo uni oxlamasdan shuni qilib, mashi nuqsonimizni o'nglab turib, nakin qilamizmi degan savolni berdim. O'shuni oxlab o'tmasimiz kerakmi? Birinchi ashna nuqsonni to'g'rilashimiz kerakmi? Yo uni sen fosiqcha bo'lib turaver, sen baribir musulmonsan, bu yog'ini qilaveraylik deymiz. Qanday bo'ladi? Fosiq degan fosiqchadan chiqib olamiz. Shu. Savolni o'ziga to'xtalaylik. Hozir tafsilotlarini aytsak, menimcha uzoq bo'lsa kerak. Mo'min odam la ilaha illalloh Muhammad Rasulullohga iymon keltirgandan keyin bo'yniga yuklanadigan farzlar bor. Ya'ni bitta farz emas, farzlar. Ya'ni mo'min qilish kerak bo'lgan farzlar. Endi uni o'chirdi yo boshqaligi bittasini qilsan keyin ikkinchisini qilasan deyotgan hali o'zimizcha qo'yib oladigan qoidasi yo'q. Alloh qo'yib bergan qoidasi bor. Mo'min bo'lgandan keyin mo'min bajarish kerak bo'lgan hamma ishlarni qiladi. Ya'ni mo'min bajarish kerak bo'lgan hamma ish desa hali juda vahimali, qo'rqinchli odam hali sekin-sekincha devoradigan narsa emas. O'zi hammasi deyotgani Alloh taolo mo'minga odamga o'xshab yashagan, ya'ni men seni o'zimga qullik qilgan yaratganman, menga qullik qilib yashagin degan. O'zi chiroyli qullik qilib yashasa mo'min bo'lgan bo'ladi. Endi siz aytgan shu namoz tashi birinchilardan bo'lib, bunga yuklanadigan narsa, chunki u kunda 5 mahal qilinadi. Masalan, hozir iymon keltirsa, mana bizda shom bo'ldi, shomda o'qib olgandan keyin birov kelib hozir iymon keltiraman desa, kelib o'tkazib iymonni o'rgatamizda iymon keltiradi. Endi xufton farz bo'ladi unga. Shu ertalabgacha xuftonda o'qishligi farz. Endi uni boshqa varianti yo'q. To'xtanglar, endi sekin shoshmay 5-6 yildan keyin o'qiy demaydi. Bugun o'qiydi, lekin bu degani xuftonda o'qiydi, mana hamma farzlarni joyiga qo'yib 5 vaqt o'qiydi, keyin boshqa farzga o'tadi degani emas. Agar Ramazon bo'lsa, misol, ertalab Ramazonda ro'zasiga turishi ham farz bo'ladi. To'xta, men hali 5 vaqt namoz o'qiganim yo'q, endi bitta xuftonda o'qidim. Men avval namozlarimni o'qiy, keyin ro'za tutay demaydi. Islomda nima farz bo'lsa, shuni qiladi hammasini. 5 ta xotini bo'lsa, hali xuftonda o'qimay turib, hozir bittasini taloq qiladi. Chunki islomda 4 tadan oshirish harom. Bittasini taloq qil deymiz. Islomda 5 ta xotin harom deymiz. To'xtaylar, men hali xufton o'qiganim yo'q, xufton o'qishni o'rgatinglar. Keyin xotinimni taloq qilaman desa, yo'q, keyin emas deymiz. Sen mo'minsan, seni bo'yningga yuklandi. Farz qilish, haromdan qaytish. Mana u harom. Shuni qo'yib yubor, keyin namozni turib olib o'qiymiz. Namozga hali 5-6 soat vaqt bor bemalol. Vaqt chiqib ketishiga. O'shingacha o'qisang namoz bo'ladi. Ya'ni hozir senga ro'para bo'layotgan narsalarni bajar deymiz. Bittasi yugurib kelib, aka, hali sportlikka bergan pulingizni prosentini olib keldim desa, mana uni voz kech hozir. Bo'ldi, bugundan boshlab prosenting yo'q, kechdim. Shu qaytarsang pulimni o'zini qaytarasan deb hozir mana unga ayt deymiz. To'xtaylar, xufton o'qib olaylik. 5 mahal hech bo'lmasa namoz o'qiganimdan keyin shuni qilaman desa, yo'q, senga ro'para keldimi? Hozir sen mo'minsan, hozir qilasan. Hozir shu riboni pulni olib yeb qo'yishing harom. Sen mo'minsan endi. Kecha bir kofir bo'lsang shuna qilib yurgandirsan, lekin bugun qilsang bo'lmaydi buni. Ya'ni bu aytmoqchi bo'layotgan narsamdan, ya'ni qaysi narsa bo'yniga yuklangan bo'lsa, shuni hammasini qilishligi shart. Vali birinchi namozni o'qib olgandan keyin ikkinchisini qiladi degan unaqa narsa yo'q. Qaysi bir ro'para bo'lsa, namozdan avval bittasi ro'para bo'lsa shuni qiladi. Nimaga? U mo'min. Mo'min har bitta Alloh taoloning buyruqlaridan, qaytariqlaridan javobgar. Endi tartibni biz o'zimizcha qo'yib bersak, birinchi namozni o'qib olasan, keyin zakotingni berib olasan, undan keyin hajga borib kelasan, keyin Ramazonning ro'zasini tutib turib, keyin boshqa ishlar qilasan desak, u bizni noto'g'ri qo'yib bergan bir g'alati bir o'zimizchalik tushunib-tushunmay qo'yib bergan qoidamiz bo'lib qoladi. U noto'g'ri qoida. Islomning qoidasi Alloh taologa to'liq qullik qiladi mo'min odam. Ba'zi ishda qullik qilib, ba'zi ishda Allohga qullik qilmayman desa, u bandalik qilmayotgan bo'ladi, Xudoga qarshi chiqayotgan bo'ladi, hatto ba'zisini bajarayotgan bo'lsa ham. Chunki hali namoz o'qishligini o'zi bo'ldi emasda, namoz o'qigandan tashqari ham bir qancha farzlari bor, qaytarilgan harom ishlari bor, ulardan qaytish kerak, farzlarini bajarish kerak. Namoz o'qidim degani bo'ldi degani emas. Munofiqlarda hammasi namoz o'qigan. Namoz o'qimaydigan munofiq bo'lmagan. Hamma munofiqlar o'sha mu'minlarga, ya'ni kak poложено, o'sha mu'min qanday o'qisa, shunaqa qilib o'qigan namozni. Odamlar ko'rib, ha, bu ham namozxon ekan degan. Lekin buni munofiqligidan saqlab qo'ygani yo'q. Chunki Alloh taolo buyurgan, qaytargan ishlarda u zotga to'liq bandalik qilgani yo'q. Mu'minlarning ko'zicha namoz o'qidi. Shuning uchun islom degani namozlar degani emas. Islom namozdagi farzlardan bittasi. Shu farzni ado qilishlik kerak. Shu farz ro'para bo'lgan mahalla. Bir kunda 5 mahalla ro'para bo'lyaptimi? O'sha mahalla shuni adosini qilsin. Birortasini ado qilmay o'tib ketgani haqqi yo'q.
Chunki mo'minman degan odam Robbisi aytganday qilib unga bandalik qiladi. Lekin shu bilan birga boshqalarini ham qiladi. Masalan, biz hali mana masjidingni ochib qo'yibdi, yana nima qilyapsan? Prezidentimizga shukr qilaylik deb chiqayotganlar bor-ku, shunaqalarga aytamiz, yo'q, biz Robbimizga shukr qilamiz. Birinchidan bizni prezidentimiz o'zi bo'lmaydi, mo'minning prezidenti bo'lmaydi. Mo'minda bo'lsa bir Allohning dini bilan hukm qiladigan yo amiri bo'ladi, xalifasi bo'ladi, lekin mo'minning prezidenti bo'lmaydi. Chunki prezident islomiy mansab emas, g'ayri islomiy mansab. Shuning uchun mo'min unaqa bo'lmaydi. Shuning uchun o'zi mo'minning prezidenti ham bo'lmaydi, unga shukr ham qilmaydi. Yolg'on aytyapsan deymiz-da. Shukr Alloh taologa qilinadi. Itoat Allohning hukmi bilan hukm qilayotgan boshliqqa qilinadi. Alloh hukmidan ana shu Alloh hukmiga hukm qilib yurgan bir solih boshliq bir kuni adashib ketib Alloh buyurmagan narsani buyurib talab qilib bizdan yo Alloh qaytargan narsaga chaqirsa, hatto unga ham itoat qilmaymiz. Chunki Alloh taolo aytgan, ma'siyat ishlarda, Allohga ma'siyat bo'ladigan ishlarda bandasiga itoat qilinmaydi degan. Shuning uchun. Endi manaqangi prezident degan mansabni egallab olgan odamlar bo'lsa, u mo'minga hech kim emas. Ya'ni mo'min unaqa odam bo'lmaydi. Unga hech kim itoat qilmaydi. Shunchalik namoz o'qib qo'ydik deyotgan narsa mo'minlikni to'la ado qilib qo'ydik deyotgan narsa emas. U hamma harom ishlardan qaytish kerak va hamma Alloh buyurgan farzlarini qilish kerak. Hammasini qilish kerak. Haligi biz hamma narsani bir chetdan bo'ladi-da, mana tomga chiqaman desang, narvonni birinchi pog'onasiga oyog'ingni qo'yasan, keyin ikkinchi deb uzundan uzoq befarosat bir misollarni keltirishadi-ku. Islom unaqangi bir kimdir narvon emas. Islomda o'zining qoidasi bor. Islomda mo'min banda mo'min bo'lgandan keyin uning ustida u toqat qila oladigan hamma narsa so'raladi. Endi toqati yetmaydigan, kuchi yetmaydigan ish bo'lsa, so'ramaydi. Ya'ni kuchi yetmasligidan murod endi masalan bugungi kundagi odamlarga nimaga kuching yetadi desa, hech narsaga yetmaydi deb turib olishi ham mumkin. Odamni o'lchovi bilan o'lchanmaydi bu toqat deyotgan narsa. Masalan 5 vaqt namozni Alloh musulmonlarga farz qilgan bo'lsa, demak dunyoda birorta toqati yetmaydigan musulmon yo'q. 2 milliard musulmon bo'lsa hozir, endi umumiy hisobda aytyapman-da, bu statistika uni qalbiga kirib ko'rayotmayapmiz hozir. Bunga ham raddiya beradiganlar chiqadi o'zi. Qancha bo'lsa ham 2 milliardmi kamroq musulmon bo'lsa, hammasiga namoz farz. Alloh uzr bergan holatlarda o'qimay qo'ysa gunohkor bo'lmaydi. Uzr ayol kishiga beriladi, ya'ni hayz nifos holatda. Va bir odam hushidan ketib komaga tushib qolgan bo'lsa, o'sha o'ziga kelgunicha bu odamdan talab qilinmaydi. O'ziga kelgandan keyin qazolarini o'qiydi. Bir odam jinni bo'lib qolgan bo'lsa, sog'ayishdan umid bo'lsa, shu odam sog'aygandan keyin o'sha qazolarini o'qib qo'yadi, lekin o'sha jinni mahalida undan ko'tariladi. Ya'ni unga javob bermaydi jinni mahalda.